Yurtdoshlar, To'rtko'l bozorini, Qashqadaryo, Surxondaryoni qo'chqor qo'zilar tushgan ekan. Xudo xohlasa, shular 100 dollardan aytilib turibdi, 100 dollardan. Ko'rib turgan bo'lsa, kichkinalari 1 million 800 dan, kattalari bu yoqda yana 25 kunlik qo'chqor bor ekan, yurtdoshlar, 25 kunlik. Ko'rib turgan bo'lsanglar, anasini do'yib ham 2 million 800 ming so'm aytilib turibdi. Necha so'raldi, usta? Qaytib beramiz, 2,5 ham so'rayapti, 26 ham so'rayapti. 2,5 26 so'rab turibdi, yurtdoshlar. Kichkinalari? Kichkinalari bularda 2dan deyapmiz, 17, 16 so'rayapti. 17 16 so'rab turibdi, yurtdoshlar. 17 16 18 so'rab turibdilar. Kichkina uloqlarni necha so'm so'rab turibdilar? Bularda 14dan 18 gacha so'rayapti. 14. Qaytib beramiz bular kelishtirib mana. Kichkinalari 13 100 dollar so'rab turibdilar yana, yurtdoshlar. Oloncha so'm olasan bor ekan. Bolasi ham bor, 14 so'radi. Yeb icharidan javob bor bular. Ichariga 25 kun garantiya. Nasli zo'r deb turibdilar yana. Pisandlar javob, yeb icharidan garantiya beradilar yana. Va yeyichyapti, o'tga talashyapti. Bularda 14. To'rtko'l qo'y bozoridan ko'rib kuzatib boryapsizlar. To'liq videomiz To'rtko'l rayon YouTube kanalida chiqadi yana. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar, qaramanglar. Necha so'mdan bular? 1 million 600dan 2 milliongacha bor. 1 million 600 dan 2 milliongacha yana, yurtdoshlar. Kelishamiz. Kelishadigan доставка lari ham bor. Доставка lar ham bor. Telefon nomeri ayting. 97lik. Ayting. 597. Yurtdoshlar, o'gizi kattaligina qaranglar, kassabdan ham bo'yi katta yana, ko'rib turgan bo'lsanglar. Gigant bukamiz, xudo xohlasa. Farruxon, necha keladi buni вес i? Живой вес i 1 tonna 100 kilo geldi. Hozir terazidan mindirib, shunday tushirib turibmiz. Yine Xudo yurtdoshlar. xohlasa, go'shtini necha kilo go'sht berishi endi arayan tavakkal. Xudo xohlasa 700 kilo go'sht beradi deb chamatib turibmiz. Buni go'shtini necha so'mdan sotasiz? 95 ming so'mdan To'rtko'limizni el rizqi bozori yarmarkamizda Farruh qassob go'sht do'konida 95 ming so'mdan 95 ming so'mdan, yurtdoshlar, gap yo'q, lekin molni kattaligina qaranglar. Bu yana o'tib turib ko'rsanglar. Oppa, yana, yurtdoshlar. Buni kattaligina qaranglar. Gap yo'q Semizlikina lekin. O'xshim gap bo'lishi Orqasini mumkin emas. kattaligina qaranglar. Ine. Boy boy boy, ine. Ko'rpasani do'shisalardan yotaverasan. To'g'ri, yotaverasiz, yonbosh tashlab. Boy boy, ine. Yine. Ko'rinishina qaranglar. Gap yo'q lekin. Bu Öküz limuzin порода, eng. Avang limuzin порода o'kizda mindi bo'pti ining. Ine. Ine öküz. Gap yo'q. Gigant Xudo bukamiz. xohlasa, ertang so'yiladi, yarmarka bemalol bo'laverasizlar 95 ming so'mdan. 95 ming so'mdan shu molni go'shtini yeyman deydigan obunachilarimiz uchun shu o'kizimizni ertaga azonda so'yamiz. To'ychilar bo'lsa? To'ya bo'ladigan bo'lsa 93 ming so'mdan beramiz, ko'proq bo'lsa, обычный bo'lsa 95 ming so'mdan hamishagidek yaxshilab Ine, beramiz. yurtdoshlar, xudo xohlasa bemalol kelaverasizlar. Albatta, sizlar uchun, xalqimiz uchun shunday gigant gigant buqalar so'yilib turibdi. Farruxon aytib turibdi, eng katta so'g'on molim bo'lib turibdi. Birinchi shu mani o'zimni ish faoliyatimda birinchi.